عن شوقنا ماذا نقول، فكلامنا عنه يطول أرواحنا مشتاقة تهفو إلى لقيا الرسول أرواحنا مشتاقة تهفو إلى لقيا الرسول أرواحنا مشتاقة

payg'ambar sallallohu alayhi vasallam madinaiy munavvaraga -ge yetib kelganlarida tuyalari shu joyga masjidi nabaviy o'rniga cho'kdi u zot ahli madinadan kimning uyi bizga yaqinroq deb so'radilar madinada rasululloh sollallohu alayhi vasallamning uylari yo'q edi abu ayyub ansoriy mening uyim yo rasululloh dedi allohu akbar keyin u nabiy sallallohu alayhi vasallamning ulovlari tizginidan ushlab uyi tomon tamam boshladi rasululloh sollallohu alayhi vasallamni yaxshi ko'radigan kishilar u zotga salom berish sharafiga noil bo'lganlaridan so'ng ularning har biri rasululloh sollallohu alayhi vasallam uning uyida mehmon bo'lishlarini xohladi shunda u zot kishi ko'chko'roni bilan birgadir dedilar keyin abu ayub ansoriy roziyallohu anhuning uyiga borib o'sha yerga joylashdilar tarixchilar aytishlaricha uning uyida yetti oy yashadilar yetti oymi ha eng to'g'ri fikrga ko'ra yetti oy yashadilar qanday faxr abu ayub ansoriy har qancha faxrlansa arziydi shu asnoda oysha roziyallohu anhoning va savda roziyallohu anhoning hujrasini qurdilar chunki savda u zotning ayollari edi oyishani esa makkada nikohlariga olgandilar avval ikkala hujrani qurdilar so'ng mo'minlar onalaridan kimga uylansalar u uchun bir hujra qurdilar hujra aynan biz turgan joyda bo'lgan fahd hujra deb o'zi nimaga aytilgan hujra bu kichik xona oldida mo'jazgina hovlichasi bor hujrada rasululloh sollallohu alayhi vasallam ayollari bilan uxlaganlar hovlichaga xurmo daraxti barglari to'shalgan bo'lib uning ustiga loy yotqizilgan edi hujra xom g'ishtdan qurilgan uning o'lchami ikki yarim metrga ikki yarim metrdan oshmas edi nabiy sollallohu alayhi vasallamning uylari shunday bo'lgan hozirda biz haram ichida ko'rib turgan mana bu bo'lim ichidagi joy oysha roziyallohu anho va fotima roziyallohu anhoning uyidir rasululloh sollallohu alayhi vasallamni ziyorat qilish va u zotga salom berish uchun turadiganimiz bu joy hafsa roziyallohu anhuning uyi bo'lgan ya'ni biz payg'ambarimizning uylarida turib u zotga salom beramiz umu salama roziyallohu anhuning uyi esa fotima roziyallohu anhuning uyiga eshigi masjidi naboviyga yaqin bo'lgan ha masjidi nabaviyga qarab turganmi ha masjidga qaragan bo'lgan nabiy sallallohu alayhi vasallamning barcha hujralari masjidi nabaviyning sharqiy tarafida bo'lgan islomda ayolning o'rni beqiyos mo'minlar onasi ummu salama roziyallohu anhoning nabiy sallallohu alayhi vasallam bilan bo'lgan qissasini tinglab ko'ring a ummusalama rasululloh sollallohu alayhi vasallam huzurlariga kelib u zotga yo rasululloh nega biz ayollar qur'onda erkaklar kabi eslanmaymiz dedi nabiy sallallohu alayhi vasallam javob qaytarmadilar ummusalama aytadi bir kuni uyimda sochimni tarab o'tirgan edim nabiy sallallohu alayhi vasallam minbarga chiqdilar va bunday dedilar ey mo'minlar jamoasi alloh taolo bunday deyapti ollohning buyruqlariga bo'ysunuvchi erkak va ayollar iymon keltiruvchi erkak va ayollar alloh va rasuliga itoat qiluvchi erkak va ayollar so'zlari va ishlarida to'g'ri bo'lgan erkak va ayollar sabr qiluvchi erkak va ayollar ollohdan qo'rquvchi erkak va ayollar sadaqalar qiluvchi erkak va ayollar ro'zalarni tutuvchi erkak va ayollar jinsiy a'zolarini zinodan saqlovchi erkak va ayollar allohni ko'p zikr qiluvchi erkak va ayollar ana o'shalar uchun alloh taolo mag'firat va ulkan ajru savob -so hozirlab qo'ygan islom ayollarning his tuyg'ularini qanday rioya qilishiga qarang ayolning birgina savoli uchun alloh taolo to ta qiyomat tilovat qilinadigan oyatlar nozil qildi islom kelgan davrda barcha millatlar ayolni xorlar edi yunonlar nazdida ayol ishrat vositasi bo'lsa rumliklarda ota va er ayolni sotish huquqiga ega edi arablar esa ayolni xuddi molni meros olgandek meros qilib olishar edi buning uchun ayol avvalo chaqaloqligida tiriklayin ko'milib ketishdan qutulib qolishi kerak edi islom keldi va ayolning huquqlarini ta'minladi g'arbcha hayotga o'rgangan bir qiz edim xohlaganimni kiyardim tungi klublar diskotekalar xohlagan joyimga borar edim kim bilan xohlasam do'stlashar edim juda ham erkin va g'arbona hayot kechirar edim yigirma yoshimgacha shunday hayotda yashadim bir kuni bunday hayot menga to'g'ri kelmasligini anglab yetdim haniya bermingemlik islom haqida uning terror dini ekanidan boshqa narsani eshitmay o'sdi sikhizm diniga e'tiqod qiluvchi o'zaro ahil oilada ulg'aydi universitetdagi dugonalaridan biri orqali islom bilan yaqindan tanishdi va islomning ayolga bergan huquqlaridan ta'sirlandi islomni yaxshiroq tushuna boshladim eshitganlarim menga manzur bo'ldi keyin salom telekanalini tomosha qila boshladim zokir nayk hamza yusuf kabi da'vatchilarni tingladim biroq meni o'ziga eng ko'prom etgan narsa islomning ayol haqida aytgan gaplari edi meni o'ziga eng ko'p tortgan narsa shu bo'ldi chunki men butunlay erkin edim ammo bu erkinlik menga yoqmasdi bu men uchun muammoga aylangan edi o'zimni tanimasligimni his etdim musulmon bo'lmasam kim bo'lar edim chegara yo'q yo'l yo'riq yo'q har asrda o'zgaradigan asoslar va qoidalar media orqali sening kim ekaningni belgilab beradigan qoidalar tinimsiz o'zgarib turadi qanday kiyinishing kerak kim bo'lishing kerak qoidalar zamonga qarab o'zgarib boraveradi sening yaxshi ekaning yo emasligingni doim jamiyat hal qiladi men bu to'rlarga o'ralashib qolgan edim holat menga yoqmas edi meni tiyib turadigan chegaralar yo'qligidan qiynalardim xohlagan joyimga boraveradigan bo'lishim menga yoqmas edi alhamdulillah islom menga chegaralarni <gerellerine> belgilab berdi albatta ayollar erkaklarning tug'ishganlaridir rasululloh sollallohu alayhi vasallam ayollar haqida shunday deganlar alloh taoloning dini erkak ayolga barobar ayolga ham erkak kabi barcha shar'iy vazifalar yuklanadi alloh taolo niso surasida aytadi kimda kim xoh kim, erkak xoh ayol bo'lsin mo'min holida solih amallar qilgan bo'lsa alloh ularni jannatga kiritadi va ularga amallarining savobi zig'ircha ham kamaytirilmaydi haniya singlimiz ana shunday musulmon bo'ldi ayollarning islomdagi hurligini ko'ra oldi allohga bog'lanish uning buyruq va taqiqlariga bo'ysunish odamlar va jamiyat kishanlaridan haqiqiy ozod bo'lish ekanini anglab yetdi shuningdek haniya singlimiz payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallamning ayollarga nisbatan muomalalaridan ta'sirlandi oxir <laughs> oqibat <laughs> musulmon bo'ldim keyin payg'ambarimiz muhammad sollallohu alayhi vasallam haqida u zotning atrofidagi ayollarga muomalalari qanday bo'lgani mavzusida izlana boshladim masalan oysha onamiz u bilan o'yinlar o'ynadilar kuldilar birga musobaqalashdilar doim unga yaxshi munosabatda bo'ldilar hadicha onamiz uni qattiq sevdilar ma'lumki uning yoshi payg'ambarimizdan katta edi ilgari ham turmush qurgan va farzand ko'rgan ayol edi shunday bo'lsada unga uylandilar tijoratini ham yurgizdilar islomdagi birinchi shahid ayol sumaya haqida ma'lumotga ega bo'ldim bu ayollarni sanasak adog'i yo'q bir soat ham gapirishim mumkin lekin haqiqatda bu narsa menga baxt bag'ishladi yoshlarimiz haqida musulmon yosh qizlar haqida o'ylayman ular menga eh kinoga borolmaymiz kalta yubka kiyolmaymiz falon ishlarni qilolmaymiz deyishadi subhanalloh o'ylab qolaman sizlar kimdan ko'proq o'rnak olyapsizlar ilgari mening o'rnagim beons kristina agilera britni sprislar edi ular meni qayerga olib borishdi depressiyaga xudo haqqi o'rnagingiz ideal shaxs bo'lmas ekan siz qanday qilib yetuklikka erisha olasiz islom ta'limotiga ko'ra qiz farzandlar va singillar jannatga kirish sabablaridir rasululloh sollallohu alayhi vasallam kim ikki yo uch qiziga yoki ikki yo uch singlisiga ular vafot etguniga qadar bir rivoyatda balog'atga yetguniga qadar yoki uning o'zi vafot etguniga qadar g'amxo'rlik qilsa men bilan u mana shunday bo'lamiz dedilar hamda ko'rsatkich va o'rta barmoqlarini birlashtirdilar ya'ni u rasululloh sollallohu alayhi vasallamning jannatdagi hamrohi bo'ladi kim oilasi onasi singlisi va ayolini himoya qilib o'lsa shahid bo'ladi islom dini singlimiz haniyaga ma'qul keldi biroq shahodat kalimasini aytish qarori u uchun oson bo'lmadi chunki uning musulmon bo'lishiga oilasi qattiq qarshilik ko'rsatdi bu esa uning ruhiyatiga uzoq vaqt ta'sir o'tkazdi suyukli oilamga musulmon bo'lganimni aytganimda mendan yuz o'girdilar ikki soat mobaynida telefonimga sen bugundan boshlab bizga begonasan ko'rinishida xatlar keldi ortiq bizning qizimiz emassan kabi xabarlar yuborishdi ikki soat ichida butun oilamdan ajraldim akam opam ammalarim amakilarim jiyanlarim hammalarini yo'qotdim uyimdan ham ayrildim chunki qaytib bora olmadim shahrimdan ayrildim u yerga ham qayta olmadim men tomirlarimdan ajraldim go'yoki yerdan sug'urib olinib uzoqqa otib yuborildim haqiqatda bu juda juda qiyin vaziyat edi ayniqsa tunlari oilamni o'ylab uxlay olmasdim boshqa tarafdan bunga ko'nishim kerak edi alloh taolo butun oilamni mendan oldi o'rniga menga musulmon oila berdi bir birmingamdagi masjidda bir oila bilan tanishgan edim mashaalloh ajoyib insonlar edi ularsiz ehtimol bugun bu yerda bo'lmas edim tushkunlikdan o'lib ketgan bo'larmidim faqat shu musulmon ummati tufayli biz yaxshi va kuchli ummatmiz biz dinimiz haqida ko'proq gapirishimiz kerak onamdan uzoqda turmush qurishim va ona bo'lishim haqiqatda juda og'ir bo'ldi farzandlarim tug'ilganida onam yonimda emasdi haqiqatda juda qiyin bo'ldi lekin aslo pushaymon emasman chunki alloh subhanahu va taolo hakim zot alloh sen uchun nima yaxshiroq ekanini va sening qalbingga nima solishini o'zi yaxshiroq biladi oilamga kelsak otam haligacha buni qabul qilishga qiynaladi aka singillarim bilan ham aloqam uzilgan haligacha bundan qiynalaman o'lgunimcha bundan azob chekib o'tsam kerak deb o'ylayman lekin buni qabul qilishga majburman hozirda ko'proq vaqtimni yosh musulmon qizlar ruhini ko'tarish uchun sarflayapman ularga aytamizki sizlar qidirayotgan to'la erkinlik mustaqillik va shu kabi narsalar aslida siz o'ylaganingizdek emas sizga to'g'ri javobni faqat islom bera oladi kimdir bugun mendan nega musulmonsan deb so'raydigan bo'lsa bu men o'zimga har kuni beradigan savoldir chunki ikki yil avval asablarim deyarli tamom bo'ldi keyin o'zimga men nima uchun musulmonman deb savol berdim shu bois yosh qizlarning biz nega musulmonmiz deb savol berishlarini yaxshi tushunaman bugun kimlardir mendan nega musulmonsan deb so'rasa ularga beradigan javobim bitta men alloh subhanahu va taologa muhtojman mening allohga ehtiyojim bor shu xolos biz muhtoj bo'lgan zot faqat allohdir ota onamga ham muhtojman ammo bugun meni saqlayotgan pushti panohim olloh ekanini ko'ryapman otam esa hech qachon bunday bo'lolmaydi mening suyanchim faqat allohdir inson sajda qilganida topadigan xotirjamlik qanday bo'lishini bilasizmi biz ollohga muhtojmiz barcha ehtiyojimiz shudir olloh sen bilan bo'lsa kuchli bo'lasan va yo'lingdan chiqadigan to'siqlarning ahamiyati qolmaydi yana bir kunni qarshi olganingda va har qanday sinovga duch kelganingda alhamdulillah deysan chunki payg'ambarimiz muhammad sollallohu alayhi vasallam bizga faqat jannatdagi xayrli oqibat sari intilishni o'rgatganlar alhamdulillah subhanalloh bunday qissalarni eshitganimizda bir qiz onasini oilasini hayotini jannat uchun tark etyapti alloh uchun uning roziligi uchun tark qilyapti allohga qasamki u gapiryapti men esa mana bu oyatlar nozil bo'layotganini ko'rib turgandekman alloh taolo qulfi dilini islomga ochib qo'ygan hamda barcha ishlarida ongli ravishda rabbining hidoyati ustida hayot kechirayotgan kishi bilan unday bo'lmagan kishi barobar bo'ladimi ba'zi musulmonlar arzimas narsalar uchun o'tkinchi dunyo lazzatlari uchun alloh taolodan va jannatga kirish maqsadidan voz kechadilar bular esa allohdan boshqani ko'rmaydilar bu qiz ilgari e'tiqod qilgan din qanday ekanini yaxshi bilaman juda ham qiyin balki o'ta xatarli ish bu dinni tark etib musulmon bo'lish lekin singlimiz jannat uchun barcha narsadan voz kechdi ollohdan ofiyat so'raymiz بخطوة في مدى الأسرار أقبلت والقبل تاه قبلت قاصد رضا الله في هوى المختار حبيبي يا رسول الله حبيبي أنت بعد الله hab rasulolloh keling o'rnagimiz muhammad sollallohu alayhi vasallam bilan yaqinroq tanishsak u zotning ayollari haqida nimalarni bilasiz sizlarga savol payg'ambarimiz muhammad sollallohu alayhi vasallamning ayollaridan to'rt nafarini sanab bera olasizmi <Sessizlik> السيدة فاطمة، السيدة عائشة خديجة وعائشة السيدة خديجة والسيدة عائشة السيدة عائشة عائشة خديجة حفصة بنت عمر خديجة وعائشة ورقية السيدة عائشة كان خديجة من السيدة خديجة، السيدة عائشة خديجة أمنا عائشة ماريا أم كلثوم عائشة وجويرة بنت الحارث عائشة وفاطمة زينب بنت جحش عائشة سودة حفصة السيدة خديجة السيدة عائشة فاطمة وخديجة سيدتنا فاطمة سيدتنا عائشة صلوا عليه صلوا عليه نبي صلى الله عليه وسلم نين أيول تارتب ككورا خديجة بنت خويلد سودة بنت زمعة عائشة بنت أبو بكر حفصة بنت أمار أم سلمة هند بنت أبو أمية جويرية بنت حارس زينب بنت جاش زينب بنت خزيمة أم حبيبة رملة بنت أبو سفيان safiya binti xuyay maymuna binta xoriz olloh barchalaridan rozi bo'lsin har bir erga hamda er bo'lishdan qochayotgan yoki taraddudlanayotgan kishilarga ay aytar gapim shuki payg'ambarimiz muhammad sollallohu alayhi vasallamning qo'l ostilarida to'qqizta ayollari bor edi barchalariga birdey g'amxo'rlik qilar shikoyatlarini tinglar va rashklarini ko'tarar edilar biror ayollarining haqqida kamchilikka yo'l qo'ymadilar vaholanki yelkalarida juda og'ir mas'uliyat yuki bor edi sallallohu alayhi vasallam u zotning rahbarliklari va erkakliklari ana shunday edi siz ham u zotdan o'rnak oling خلف ركابه لينال يوما قربه ويسير خلف يوما قربه أرواحنا مشتاقة تهفو إلى لقيا الرسول